Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Mana sizlarga, xudo xohlasa, bugun 12 bosh buzoqlarimiz keldi, o'rtoqlar. Gibrid, shved, sementalga gibrid, eston. Bugungi sanamiz 13 aprel 2025 yil. Toshkent viloyati, Sho'romol bozori yonida. Qibray tumani, o'rtoqlar. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada, xudo xohlasa. Telegramlarimiz bor. So'ragan buzog'inglarni video съёмка sini tashlab beramiz. Har bitta aytib o'tilayotgan narxlarimizni доставка si bilan, o'rtoqlar. Lokatsiyani berasizlar, eshiginglarni tagiga o'zi boradi, xudo xohlasa. Mana bunaqa shvedlarimiz bor, o'rtoqlar, mana. Zo'r sigir qilib olaman degan o'rtoqlarga, oq mana. Oq tumshuq, oq quloq, mana. Xudo xohlasa. Tani joni sog', bo'y bastlari hammasi, formalari, rangi, to'ni hammasi kelishgan, o'rtoqlar, mana. Zo'r sigir qilib olaman degan aka ukalarimizga. Mana bunaqa eston buqalarimiz bor, mana, o'rtoqlar. Почка hammasi, mana. Polvonlarda. Mana, o'rtoqlar. 14,5 million so'm narx so'rayapmiz eston buqamizga, o'rtoqlar. Доставка si bilan 12 ta viloyatga, o'rtoqlar. Ozgina xayri bor. Xayriga o'tamiz, xudo xohlasa. Mana ko'ryapsizlar, o'rtoqlar. Yondagi angusga gibrid. Angusga shved gibrid bo'lgan. Bu ham buqachamiz. Bu ham 14,5 million so'm, o'rtoqlar, mana. 12 ta viloyatga доставка miz bor, xudo xohlasa. Narxlardan ozgina xayrlari bor, o'rtoqlar. Kelishamiz. Mana. Sutga to'ygan juda juda polvon narsalar, o'rtoqlar, mana. Tepalaridan ko'ringlar, mana. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xohlasa, layklarni ayamasanglar, shunaqa videolarimiz birinchidan sizlarga, xudo xohlasa, yetib boradi. Mana nima deyapti bu gibrid, o'rtoqlar? Mana toza shvedimiz, toza shved, o'rtoqlar. Mana. Bu российский imiz, o'rtoqlar. Bu sementalga gibridimiz, mana. Bu orqadagi, mana. Xo'sh, ikkitasi narxini aytdik, o'rtoqlar. Birinchi erkaklarda narxini aytib qo'yaman. Mana bunimiz gibrid, bu ham, o'rtoqlar. Nemisga российский gibrid, o'rtoqlar, mana. Bunimiz ham 14 million so'm. 12 ta viloyatga доставка miz bor, ozgina xayri bor, o'rtoqlar. Xo'p, mana endi bitta nemis gibridimiz. Mana ko'rib turibsizlar. Seloz, kepe. Mana yeyishyapti, o'rtoqlar. Bunimiz ham 14 million so'm. Доставка miz Toshkent, O'zbekiston bo'ylab. Mana, o'rtoqlar. Xo'p, to'rtta buqachamiz bor, 8 ta urg'ochi buzog'imiz bor. Mana shved, o'rtoqlar, urg'ochi. Buni narxi, o'rtoqlar, 8 million so'm, доставка si o'zimizdan. Yondagi shved, mana, o'rtoqlar. Mana. Buni narxi 10 million so'm. Доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar, buni ham. Mana toza shved. Oq quloq, oq tumshuq. Yaxshi sigir qilib olaman degan aka ukalarimizga, o'rtoqlar, mana. 10 million so'm. Qirg'iz shvedimiz 8 million so'm. Mana российский imiz, o'rtoqlar. Bu ham juda почка narsa, mana. Mana suv ichadi, ovqatini yeydi, o'rtoqlar. Mana. Bunimizni narxi ham 10 million so'm, o'rtoqlar. Ozgina xayri bor, доставка si bor, o'rtoqlar. Xo'sh, mana. Kuranki ishqibozlariga. Mana yem yeyishlarni ko'ryapsizlar, o'rtoqlar. Mana kuranki. 12 million so'm, доставка si o'zimizdan 12 viloyatga, o'rtoqlar. Sementalimiz 12 million so'm, bu ham urg'ochi. Доставка si o'zimizdan 12 ta viloyatga. Mana, o'rtoqlar, sementalga gibrid. Mana oq kipriklari bilan. Mana. Xo'p, o'rtoqlar, yana bitta semental gibridimiz bor, mana. Bunimiz 10 million so'm. Bunisida urg'ochi bu ham, o'rtoqlar. Доставка si o'zimizdan. Mana shved gibridimiz, o'rtoqlar, mana. Bu ham 10 million so'm, доставка si o'zimizdan. Российский, mana, toza российский. Российский ishqibozlariga, o'rtoqlar, mana. Toza российский imiz. 9 million so'm, доставка si o'zimizdan. Viloyatga, o'rtoqlar, mana. Chorva dunyosi YouTube kanalimizni, xudo xohlasa, rivojlanishiga o'z hissanglarni qo'shinglar, o'rtoqlar. Layklarni ayamanglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa. Mana shunaqa chiroyli chiroyli zot zot buzoqlar faqat sizlar uchun, o'rtoqlar. Mana. Biza video chiqarishdan charchamaylik, sizlar layklarni bosishdan charchamaylik, o'rtoqlar. Mana seloz kepiklarimizni mana maza qiyishyapti, o'rtoqlar, mana. Xudo xohlasa, bu yerda sutemdimiz российский, orqadagi sementalimiz, kichkintoy sementalimiz, mana. Uchalovimiz sutemdimiz, mana, o'rtoqlar. Mana. Qolgan hammasi sutdan chiqdi, anaqadan sutdan chiqib bo'lgan, уже ovqatga kirib qolgan, o'rtoqlar. Mana. Mana. Gibrid bu ham, o'rtoqlar, erkak, mana. Bitta olsanglar ham, hammasini olsanglar ham доставка miz bor, o'rtoqlar. Hammasi, o'rtoqlar, tani joni sog', yeb ichishi, yotib turishi, hamma narsasi, sog'ligi joyida, o'rtoqlar, mana. Ko'rib, tekshirib olib kelganmiz o'zimiz ham. Чтобы bizdan olgan baraka topsin, olgan odam deb. Bu buzoqlarning ichida ichi ketib qolgani, yo bir issig'i chiqayotgani, shamollagan, yo'talgani, unaqa narsalar yo'q, o'rtoqlar. Mana hammasi o'ynab kulib turibdi. Mana. Mana qo'limni emib tashlayapti mana. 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 Ey, boringlar shu yoqqa. Mana men buqachamiz уже sigir qochiraman deyaptimi bu? Shvedga angus urug' qo'yilgan, shved sigirga. O'rtoqlar, mana gibrid tushgan. Juda polvon narsa, mana. Pochkamisan, pochka, mana. Mana российский. Mana o'rtoqlar. Mana sementalimiz. Mana российский miz. O. Mana. Hammasini tani joni sog', o'rtoqlar, 100%. Oyoq qo'llari mana, hamma narsasi joyida, o'rtoqlar. Mana. Mana. Mana buni uchun mana sigirga qo'shinglar deyapti. Mana bular so'rishdan charchamayapti. Mana, o'rtoqlar. Mana. Limuzinga ahamiyat beringlar, o'rtoqlar, mana. Oldi orqalari bir xil deydi-ku. Mana bir xil. Mana shved. Oq quloq, oq tumshuq, badallari ham oq. Mana. Mana tumshuqlar, o'rtoqlar. Toza shvedimiz, mana. Mana sementalchamiz. Mana. Oq tumshuq. Mana gibridimiz. Yana bitta qaytaramiz, o'rtoqlar. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada, o'rtoqlar. Toshkent viloyati Qibray tumani Sho'ro mol bozori yonidan chiqaryapmiz bu съёмка miz. Bugungi sanamiz 13 aprel, o'rtoqlar. 12 ta viloyatga доставка lar o'zimizdan, o'rtoqlar. Narxlarni kelishamiz. Telefon qilaveringlar, xudo xohlasa. Yana qaytaramiz, chorva dunyosida, xudo xohlasa, rivojlanish uchun obuna bo'lib qo'ysanglar. Mana shunaqa buzoqlarimiz chiqadi, o'rtoqlar. Mana yemga kirib ketishgan уже, mana. Yana qaytaramiz, tani joni sog', o'rtoqlar. Hammasini tani joni sog'. Hech qanaqa muammo yo'q buzoqlarimizda. 4 bosh erkak, 8 bosh urg'ochi. Mana bunimiz erkak, qizil estonimiz erkak, angushka shved gibridimiz erkak, o'z tegdi nemisimiz erkak. Qolgan hammasi urg'ochi, o'rtoqlar. Mana oq kipri sementalimiz oq urg'ochi, российский imiz urg'ochi. Mana semental gibrid, bu ham urg'ochi. Mana bunimiz ham urg'ochi. Mana yotgan shvedlarimiz ham urg'ochi, o'rtoqlar. Hammasi urg'ochi. Mana, o'rtoqlar. Yana qaytaramiz, tani joni sog'. Xohlasanglar, kelinglar, ko'ringlar, заказ tashlab beramiz. Mana. Hech qanaqa muammosi yo'q buzoqlarni. Bunaqa buzoqlar, xudo xohlasa, bizada uzilmaydi. Mana sementalimiz. Nima deyapti o'rtoqlar, mana. Подписка bo'lmaganlar подпискani bosib qo'yasizlar, qo'ng'iroq tugmasini ting bitib bosib, kommentariyada faqat chin dildan o'zinglarning fikringlarni qoldirasizlar. Buzoqlarning sifati qanaqa? Videoga olishlarimiz jarayoni qanaqa bo'lyapti o'rtoqlar? Narx-navo boshqa yo'liga solishtirgan. Keyin mana qaraylik, estonimiz nima qilyapti bu kispirish. Sigirga qo'shinglar deyapti, mana deyapti, mana. Mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar o'rtoqlar. Kanalimiz rivoji uchun hissanglarni qo'shganlar uchun oldindan rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.